Oraya yokuş ketdilar. Ularni tashkil qilib hammasini dam oltirish maqsad. Hammasiga sog'lik, salomatlik. Keyingi yillarda ham hammamiz birgalikda qatorimizdan ko'payib kelib dam olib ketishga Alloh nasib qilsin. Sog' bo'linglar hammanglar. Bu yerdagi tashkilotchilarga, mahsulotlarga hammasiga rahmat aytamiz. Hamma sharoitlar yaxshiligi, tabiati o'zi Nodira begimga yetaklaydi-da. Qachonchimiz har yili Nodira begimga kelib dam olib ketishdi. Afzal topib yana 50 nafar xodimlar bilan kelganmiz. Hammaga rahmat, sizga ham. O'tgan safar ham juda qiziq bo'lgan. Uni hali ham yodda qoladigan joylarini o'zlari qo'yib turishadi. Rahmat hammaga. Aslanlarım akadı Çokçuların her yolu sağlarım akadı ya Sağlarım akadı Say boyunda bağzarım Saçın taraydı ya Saçın taraydı Saçınlarım her yolu Çok taraydı ya Çok karaydı Şahım mardonu soya Hayal soğları Akardı ya Soğları bakardı Soy boyunda bağzanın Saçını karaydı ya Saçını karaydı Saçını karada yağladı Şoşu karaydı ya Şoşu karaydı Kay saçını karada yağladı Şoşu karaydı Şoşu karaydı Petten apa? Gene var ya.
kichik Yorgidan men seni unutolmayman, sen turib o'zgani men sevolmayman. Farq etmasin deyman seni muhabbat, doim seni sevar. Ishon, shu Muhammad. Rahmat, boringlarga shukr. Jamoaga, opa jamoangizga ko'z tegmasin. Akalar, bu akani ko'rgan edim o'tgan safar. Yana bitta aka bu ana Tavakkal Qori aka, nima Klavich aka. Shu Tavakkal Qodirov o'lgandan keyin sostav tarqab ketdi-da, o'shalar jamoasida bo'lganlar akalar. Ko'z tegmasin ilohim. Jamoangizga ko'z tegmasin ilohim. 100 yillikda ham mana hamisha bir-biringlar bilan oqibatli bo'lib yuringlar ilohim. Doim suv o'tsin, ovqat o'tsin. O'zidan o'zgasiga muhtoj, bandasiga muhtoj qilib qo'ymasin ilohim. Kichkina dard bo'lsa ilohim chetlada qolib ketsin. Chumchuqdek yengil bo'lib, burgidek sakrab ketinglar. Yana ishxonalarga borganda shaxtamlik bilan ishlarni go'zal davom ettiringlar ilohim. Hamisha o't bolosidan, suv bolosidan, qo'rq to'qmaslardan, g'iybatlardan Alloh o'zi asrasin xudolar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin xudolar.